Assalamu alaikum aziz ota-onalar. Bugun biz siz bilan bolalarimizni yoz faslida chiniqtirish usullari haqida suhbatlashamiz. Inson organizmini chiniqtirishda tabiatning havo, quyosh, suv, qum singari tabiiy omillari juda katta foyda beradi. Ayniqsa kichik yoshdagi bolalarni shu tabiiy omillardan unumli foydalanib chiniqtirib borish bolalarning umri davomidagi salomatligini kafolatlaydi. Havo. Toza havo bolalar organizmini kislorod bilan to'yintiradi. Kislorod sarfi va moddalar almashinuvi bolalarda kattalarga nisbatan kuchliroq bo'ladi. Shuning uchun sog'lomlashtirish borasida bolalarni toza havodan bahramand qilishni kanda qilmasligimiz lozim. Ayniqsa yoz faslida bolalarni kun davomida 2.5-3 soat toza havoda o'ynatib olish yaxshi samara beradi. Quyosh. Quyoshni kam ko'radigan bolalarning raxit va boshqa yuqumli kasalliklar bilan ko'proq og'rishi va nimjon bo'lishini barchamiz yaxshi bilamiz. Teri ultrabinafsha nurlarni birmuncha chuqurroq qatlamdagi hujayralarga o'tkazmay qo'yadi. Bu esa bizda quyosh vannalariga ehtiyojni keltirib chiqaradi. Quyosh vannalarini har kuni ovqatlangandan keyin 40-50 daqiqa o'tkazib qabul qilish tavsiya qilinadi. Och qoringa esa tavsiya qilinmaydi. Suv. Chiniqtirishning eng kuchli vositalaridan biri suvdir. Suvning issiqlik o'tkazuvchanligi va issiqlik sig'imi havoga qaraganda ko'p barobar ortiq. Chiniqtirishda suvdan foydalanishda ham juda ehtiyotkorlik talab etiladi. Bog'cha yoshidagi bolalarga suv harorati yoz faslida 20-22 gradusdan yuqori bo'lganda cho'milish tavsiya etiladi. Surunkali 1 soatdan ko'p suvda bo'lish ham kichik yoshdagi bolalarga tavsiya qilinmaydi. Qum. Qum terapiyasi qadim Ibn Sino davridan buyon tibbiyotda keng qo'llanilib kelayotgan usullardan biridir. Qum tanani yayratadi. Shamollashni oladi. Bolalarning qo'l-oyoq harakatlarini umumlashtiradi. Ijodkorlikka undaydi. Bolalarimizning qo'l motorikasini rivojlantiradi. Sog'lom ovqatlanish. Har bir insonning ovqatlanish tartibi va madaniyatiga qat'iyat bilan rioya qilishi o'z umri va salomatligining kafolat kaliti hisoblanadi. Ayniqsa yosh bolalarimizning o'z vaqtida to'g'ri ovqatlanishi, nazorat qilish esa siz ota-onalarning qo'lidadir. Ovqatlanishni tanlashda ovqat tarkibidagi vitaminlar boyligi e'tibor qarating. Sabzavotlar va mevalar ovqatning asosiy qismi bo'lishini kerak. Hurmatli ota-onalar, yozning quyoshli kunlarida chiniqtirish borasida keltirib o'tgan tavsiyalarimizga amal qilasiz degan umiddamiz. Zero sog'lom va farovon kelajak uchun bugundan harakat qilmog'imiz darkor.